Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Aytayman, opamga somsa yoqar ekan, amakimga esa shashlik, yangamga esa osh, boshqa qarindoshlarimga esa boshqa narsalar. Aynan ular yaxshi ko'radigan ovqatlarni buyurtma qilyapmiz. Qudalar nimani yaxshi ko'rishar ekan? Hech. Kutla yaş kuradı ya o kadar da bir makam yapmış şekilli. Kelinglar mehmondorchiligiga. Hammalarni taklif etaman. Bemalol kelinglar. Ana bu domda birinchi marta to'y bo'lyapti. Shuni ham biz boshlab berdik yangi domda. Kuyov bolamiz kelmoqdalar. Voy dod! Qo'shnilar hali janjal qilsa bo'ldi deyishadi-yu. Ma turist qaraylar, biznikilar bular. Mana biznikilar bular. Nima qilayotgan o'zi ham bilmaydi. Kelinglar to'yga. Oho, ana. Voy dod, qo'yinglarni qaraylar. Bunaqasi bo'lmagan. Yep, bale bale, ana kuyov bolamiz. Mana kuyovimiz. Uyalishini qaraylar kuyovda. Voy dod. Qolishmaydi, ana. Ha? Ana. Ana. Qalaylik, to'g'ri. Ketdim.